Assalomu alaykum do'stlar. Bizda 07 05 larda ham mana shunaqa muammo bor. Orqa stop elektriklarni muammosi. Mashinani ham muammosi bo'ladi bu. Mana shunga bitta ancha narsa, anchadan beri mana shunaqa yechim qilib kelamiz. Bu safar sizlarga ham ilindik. Mana. Mana shunaqa kesib olib, teshib olib, mana bu oddiy barabanda teshamiz. 28 millimetr. 27 qilsa ham bo'ladi, 27 razmeri yo'q. Mana shuni tushirib bitta aylantirib qo'ysanglar bo'ldi. Mana. Yaxshi turadi. Buni ham yaxshiroq o'tirish uchun mana biz germetik qilib qo'yganmiz. Qimirlamaydi. Lampa alishtirish uchun qiynalmaysizlar. Platani yechib, lampa alishtirib joyiga qo'yadi. Egasiga oson bo'ladi. Sizlarni qiynab payga qilib ber, yoqib ber, unaqa ber demaydi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.